Молодец. Rasvo bo'lding, o't bo'lding, ado bo'lding. Tushma, shoshilma. Shoshilma. Yo'q qilma. Meni ota-onam nahotki shu uchun dunyoga keltirgan bo'lsa? Bola futbolist bo'ladi, qiz vartavan bo'ladi. Bola har kuni gol uradi. Gunohki bu, haromi? Qochish kerak bu yerdan. Bu kim edi bu? Buni endi kattaga sizga. Aka, onadan so'kmang, onadan ketmang aka. Sikib qo'yaman aka lekin. Ha, uka kechirasan. Uzr, ona uchun uzr kechirasan. Yigit sabzichi bo'ladi, qiz boyvachcha bo'ladi. Taybat qilgan kallangga qo'tag'im. Nimalar qilyapsiz? Молодец. Bolani shomga chiqaramiz. Menga yordam qilmasin.